yığındı narsa da, hamısı mana bu jigil avuski, jigilini karobkasi, zadni moslarini olib kelib, joy-joyiga terib, haydab o'zimizni ro'zg'or ishlarga. Motorlari bor edi o'zimizga, divizogimiz motori, prinsiplari bor, yuk ortamiz, chizili bor, yerlarda shu bilan boshqa traktorlarga ehtiyojimiz yo'q hozircha. Yer haydashda traktorning shinalari aylanib ketmasligi uchun unga temirdan yasalgan maxsus tishlar o'rnatiladi. Haqamchilarga kartoshkasigacha bir ixtilari kavlab berdik. Kavlab beradi akam. 400 so'm pul ham ishlaydi bu bilan. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.